Akalar, biza bu joyni topdik. Mana naushnikimni ham ulab oldim, xudo xohlasa. Naushnikim, endi naushnikim anaqa mikrofon vazifasini bajaradi. Bilmay yurgan ekanman, qarang. Shu paytgacha bilmay yurgan ekanman. Hozir videosini ko'raylikchi. Juda bahaybat, zo'r joy. Bismillahirrohmanirrohim deb joyga kirishni boshlaymiz. Wow.